Bizani yaxshi insonlar ko'radi. Masalan, xotinim 8-mart aynan nima подарка qilsam ekan degan. Mana shuni подарка qilsangiz bo'ladi lekin. Shuni ham shu Chery Buxoro avtosalonini o'zidan yutib olishlari imkoniyati yutib bor. Olishlari mumkin. Bu avtomashinani xarid qilganlar uchun тонировка, radiator защита, poliklari, круговой тонировка deydilarmi, polik deydilarmi, порог deydilarmi, qilib beramiz. Bu Chery Buxoro avtosalonini nomidan ularga sovg'a bo'ladi. Xullas ham shu aynan bonuslarni nimalarni aytamiz, lekin boshqalar eshitib qolmasin, sekinroq aytamiz. Yo'q, nimaga, hammaga beryapmiz, baralla aytish kerak. Endi bu avtomashinani именно xorazmliklar uchun xarid qilganlarga foyda asosida ham xarid qilsalar agar, propanni qo'shib beramiz. Ha, moshina xarid qiladi, ham foydada xarid qiladi, ham bonusini propan. Shunaqa bo'ladi именно xorazmliklar uchun agar. Assalomu alaykum, JMPLUS kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Buxoro shahrida joylashgan Vlad Avto City'dagi Chery Buxoro avtosaloniga kelganmiz. Bu yerda hamma narsa mijozlar uchun, qaranglar, aynan sizlar uchun bankomat ham qo'yilgan bu yerda. Kelib turib, shu kartangizdagi pulni naqd qilib, shu yerdan Chery mashinalarini ham xarid qilib ketsangizlar bo'ladi. Hozir bizlar aynan menejer singlimiz Bonu. Xo'p, mashinalarni narx navosi, aksiyalar, bonuslarni hammasini aytib tushuntirib o'tadi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Avvalambor, Ramazon oyinglar подписчиklaringizga ham, o'zizga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Biza именно xorazmliklar uchun bugun yangiliklarni dodasini qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, video davomida aytib o'tamiz. Tushunarli. Bo'lmasam, avtosalon ichkarisidamiz yana, do'stlar. Bir tarafdan обзор qilamiz, narx navo, to'lov usullari, videoni o'tkazmasdan ko'ringlar. Xudo xohlasa, shu ro'za Ramazon oyidan shu aksiya bombalar bo'lgan, hozir Bonu singlimiz aytib tushuntirib o'tadi. Qaysidan boshlaymiz, Bonu? Farqi yo'q, Arrizo 6 Prodan boshlasak. Bu avtomashinamizni o'zi ko'p kishi bilardi, tan narxidan 25 million so'm foyda, скидка si borligini. Endi bu avtomashinani именно xorazmliklar uchun xarid qilganlarga foyda asosida ham xarid qilsalar agar, propanni qo'shib beramiz. Ha, moshina xarid qiladi, ham foydada xarid qiladi, ham bonusini propan. Shunaqa bo'ladi именно xorazmliklar uchun agar kelsalar. Ishlar ozgina cho'ziladigan bo'lsa, гостиница larni ham aylantirishni ham o'zimizni tomondan qilib beramiz. Keling, faqatgina Xorazm emas, bizani Qoraqalpoq Soliq ukalarimiz bor. Xorazm, Qoraqalpoq.